Samaradan. Samarqand aka, Markin oldi. Ha, yaxshi, yaxshi. Sizdan xabar olaylik deb keldik. Rahmat, rahmat. Kelinlarimiz yaxshi. Yaralardan nechta? Ne var ha? Sarmagada dastlab. 15 yaş var. Yo'q, Ha, bir yerde. Kızlardaki var da. Kızlardaki var. Canım var. Siz de kayırdan geldiniz de? Samarqand shahar. Şehirden. Ha, shahardan. Alavsızlar da şu mahallelerde. Yo'q, biz blogermiz. Ha, öyle. Bir yaxshi ishga qo'l uraylik deb niyat qilib, Aha. bir kichkina bir oilaga yordam qilamiz deb oz bo'lsa-da, Alloh shunaqa qildiki, u kichkina boshlagan ishimiz shunchalik katta bo'lib ketdi. Ha, Xudo bersa qaytib beribdi. Ha, shuning uchun mana shu oilaga kelib, insonliklar tarqatishni niyat qildim. Yaxshi, rahmat. Va mana ko'rib turganingizdek, buni oldingizdan Rahmat sizlarga. Katta rahmat. Rahmat. Alloh razı bo'lsin. Sizlarga oradan ko'rdim Xudo. Amin. Ketganingiz Ochib mısın? joy oshxonami? Har kuni non yopasizlarmi? Ha. Bunida mana bitta tandirda nechta non yopiladi? Bunlar anlamı şeytan. Aramayın. Qancha bo'lsa, 15gacha kerak deb tandirga 18 tagacha. Ha, hadi şunu takip et. Mayli, amak. Oilangizni bari sizga o'tiringlar bir. Uyga kirmadingiz sizlar. Çaylaşın Osman bir şey yaptı. Osman diye bitirelim sen. Ha. Bakınaydı. İyi, işlerin orada gelsin. Yolların ne kadar olsun. Yukarıların, omatlarını versin. Geleceklerin parlak olsun. Bunların zor işlerin olsun. Yürüyüşe versin. Rahmat.